Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Joha Gaming kanali. Bugun biz Free Fire o'ynaymiz, ammo ikkinchi levellik akkauntda o'ynaymiz va mana shu ikkinchi levellik akkauntdan levelni ko'tarmagan holda mana bu Craftland Maps bo'limidagi kartalardan o'ynaymiz. Shunda bizni levelimiz ko'tarilib ketib qolmaydi. Bu akkauntga umuman levelni ko'tarmasdan turli xil narsalarni olib kuchaytirishimiz kerak bo'ladi. Hali donat ham qilamiz bu akkauntimizga kerak bo'lsa. Mana ko'rib turishingiz mumkin. Mana shu yerdan turli xil narsalarni beradi. Hop, mana bu emotsiyani ham berar ekan. Unday bo'lsa o'yinimizni boshlaymiz. Birinchi bo'lib YouTube Headshot kartasini o'ynashimiz mumkin bo'ladi. YouTube Headshot kartasi tezroq keladi hozir. Hop. Mana kirib ham oldi. Kirdik mana. Bu yerlari sizlar uchun qiziq bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun bu yerlarni kesib tashlayman va o'yin tugagandan keyin hisobni ko'rsataman. Mana birinchi raund o'yinimizni birinchisini ham tugatib oldik. Qolayotgandik, lekin dushman taraf chiqib ketdi nimagadir. Va mana bu bizga 120 ochko qo'shib berdi. Hop, endi bu 120 ochkoni hozir qanday sovg'a berdi ekan ko'ramiz. Hop, bu yerga profil bo'limiga o'tib, unda ikkita dona kartochka berdi. Yaxshi. Dreamer 1 ga ko'tarilibdi reytingimiz. Unday bo'lsa, mana bu ikkita kartochkani aylantirib olamiz. Tekin ham bor ekan, tekinni aylantiramiz. Bizga tekin narsadan mana shu kiyimni berdi. To'g'ri, buni ko'pchilik olgan, lekin bu bizning ikkinchi level akkauntimiz. Tekinga aylantirishda tushdi. Xo'sh, bunga hech narsa tushmadi. Bu jackpot omadsiz keldi, lekin birinchisi ancha omadli kelgan edi. Xo'p, unday bo'lsa, kiyimni kiydirib qo'yamiz. Mana bu yerdan. Yaxshi turibdi. Ikkinchi level akkaunt uchun yomon emas. Aytgancha jackpotdan ham turli narsalarni olishimiz mumkin ekan. Jackpot orqali ham turli kiyimlarni yoki arjik skilllarni olib akkauntimizni ikkinchi leveldan oshirmagan holatda kuchaytirishimiz mumkin ekan. Hop, mana bu yerdan donat qilib olinadigan narsalar, buni ham olamiz, lekin bunga 5 ta odam kerak. Agar xohlovchilar bo'lsa, qo'shilishimiz ham mumkin. Ikkinchi matchni ham boshlaymiz. Hop, mana ikkinchi raund ham boshlandi. Ikkinchi raund ham o'sha bundan oldingi safar bo'lgandek o'yin tugagandan keyin natijani ko'rsataman. Do'stlar, sherigim chiqib ketdi. O'ynayim kelmay qoldi. Shuning uchun men ham chiqib ketaman. O'zinglar ham bilasizlar-ku, qolayotgan paytda hech kimni o'ynaysiz kelmay qoladi. Hop, mana Dreamer 2 ga ko'tarildik. Bizga parashyut skin berdi. Hop. Joylarimiz ikkita ekan. Mana endi yana bir marta. Mana do'stlar, shu yerda o'yinimizni ham o'z nihoyasiga yetkazamiz.